Ichki ishlar kelsa olib ketadi. Bitayotganingiz uchun turing. Yordam kerak bo'lsa ayting. Yordam kerak bo'lsa. To'xtang, mana sochlaringiz ham mana bo'lib qolibdi. Turing, bunaqa qilib yotmang, maylimi? Yo kayfingiz bormi? Yo'q, hamma yo'q. Tushib ketdi. Yordam kerak emasmi rostdan? Yo'q. Kerak emas, a? Yo adashib qoldingizmi? Yo'q. Adashmadingizmi? Yo'q. Kayfingiz bormi? Yo'q, hamma yo'q. Yaxshimi? Bunaqa qilib yotmang. Bilaman, men ham musofir bo'lganman. Agar yo'l puliga yo'l puli kerak bo'lsa beraman. Bormi? Yoningizda bormi? Yonimda bor. Bu yerda tanishingiz bormi? Bironta tanishingiz yo'qmi? Yo'q. Rashmiydi-da. To'xta, telefoningiz tushib ketdi, o'zim olib beraman. Ehtiyot bo'lib boring, charchagan bo'lsangiz damingizni oling. Bor, bor. Boradigan joyingiz bormi? Bormi? Bo'ldi, borib mana qiling. Suv pul kerak bo'lsa olib kelib beraman. Bitta suv kerak. Bitta suv, ha? Bitta suv. Bo'ldi, hozir shuni olib kelib beraman. Bo'ldi. Shu yerda turib turasizmi? Ha, mana. Bo'ldi. Suv olib kelib beramiz. Hozir men suv oldim. Faqat suv olib kelib bering dedi. Hozir.